Dada, bu Rossiya sovuq ekan, a? Bu yoq Rossiyada. Audi! Audi bitta rasmga oling shu bilan bitta. Audi? Hı. Hozir tog'lar keladi, jaflaydi ikkovimizni. To'g'ri? Ha. To'g'rilarim shirin, qarindoshlarım shirinmi? Tog'alaring aytmayapman, milisa keladi hozir, milisa. Ikkovimiz ham jaflaydi. Ha, ketdik. Alo. Ha, Qosim, u Aminani qildingmi? Ha, man ham qilishim kerak-da o'shani. Voy billa, dadam xiyonatkor ekanda, Amina degan qizni topib olgan Rossiyadan. Ha, o'sha Aminani qilishimiz kerak. Men o'g'limni ham olib kelganman. Ikkovimiz birga qilishimiz kerak endi shuni. Ha, qayerga qilamiz ha uni? Uyingga boraylikmi? Endi bacham borib o'sha Qosimni uyiga Aminani qilamiz. Dada, g'alat-ku. Bilmasam. Endi bu Rossiya kelding bacham, qilish kerak. Amina nima qilish kerak endi? Iloji yo'q. G'alat-ku dada. Qanday bo'lar ekan? O'zi yoshmi, chiroylimi? Kim? Shu Amina. O предложение u, uni registratsiyaga ishlatadi. Ha, men o'ylabman nima? Nima? Shu registratsiya. Qilaylik, ha, ketdik. Давай, давай.